Assalomu alaykum. Efirda yangi taraqqiyot davri ko'rsatuvi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, bugungi kunda dunyoda 262 milliondan ziyod bola maktabga bormaydi. 617 millionga yaqin yosh avlod vakillari o'qish va hatto sodda hisoblash ko'nikmalariga ham ega emaslar. Ular qashshoqlik, diskriminatsiya, qurolli mojarolar, favqulodda holatlar va iqlim o'zgarish oqibatlari tufayli azob chekmoqdalar. Migratsiya hamda majburiy ko'chib yurish jarayonlari ham yosh avlodning ta'lim olishiga salbiy ta'sir ko'rsatmay qolmaydi. Tabiiy savol tug'iladi. O'zbekistondachi, kelajak avlodning ilmli, bilimli bo'lishiga qay darajada e'tibor qaratilmoqda? Bugun studiyamizga tashrif buyurgan mutaxassis ekspertlar bilan shu haqida suhbatlashamiz. Dastlab ekspertlarimiz bilan tanishib olamiz. Rano Rustamova, Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy universiteti dotsenti. Abdukamol Mamadaliyev, Maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi o'quvchilarni kasbga yo'naltirish bo'limi boshlig'i. Farrux Azimov, Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirligi ish beruvchilar bilan hamkorlik va amaliyotni tashkil etish bo'limi boshlig'i. Sirojiddin Rahmonberdiyev, Maktabgacha ta'lim agentligi, ta'lim sifatini baholash, metodik yordam ko'rsatish va tarbiyaviy ishlarni muvofiqlashtirish boshqarmasi bosh mutaxassisi. Bahora Xidirova, ixtisoslashtirilgan ta'lim muassasalari agentligi tizimidagi Sergeli tuman ixtisoslashtirilgan maktab ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosari. Nigora Ahmedova, Maktabgacha ta'lim agentligi, Maktabgacha ta'lim sohasini rivojlantirish boshqarmasi bosh mutaxassisi. Barchangizga dasturimizga xush kelibsiz deymiz. So'zim avvalda bugungi mavzuyimizni e'lon qildik. Keling, muhokamamizni boshlasak. Ta'limga tikilgan investitsiya bu eng katta investitsiya deyiladi. Hech qachon ilmli inson xor bo'lmaganligini tarixga nazar solsak ham bilishimiz mumkin bo'ladi. Chunki ilmli inson biladiki, uni kelajagi bor va o'sha osmonini yoritib turuvchi porloq yulduzi bor ilmi. U har qanday vaziyatda o'zini olgan bilimi, aqli, zukoligi bilan chiqishga imkoniyat topa oladi. Va mana shu yurtimizda 5 yil ichida olib qarasak, agar olib borilayotgan islohotlarni ta'limga bir juda katta yo'l ochib berildi. Bu ta'limga har bir xonadonda, masalan, oldin aytishardiki, o'qib shahar olib berarmi deying, o'qib nima qilasan? Yo'q, o'qib shahar albatta olib beradi. Mana shu narsaga hozirgi holatda ota-onalarimiz juda katta bir tushunchaga ega bo'lishdi-da. Ya'ni mana shu o'qisa farzandi albatta qoqilmasligini, kelajakda o'z o'rnini topishini, noni butun bo'lishini va o'sha jamiyatda o'z o'rnini topa olishini va yaxshi farovon yashashga sharoit bo'lishini mana shu ota-onalarimiz tushunib yetgan davrga yetib keldik. Va o'zi o'qimagan bo'lsa ham ota-onalar albatta farzandlarini o'qitishga harakat qilishyapti. Nima, mana qarang, nima uchun bunday bir fikr o'zgardi? Chunki yurtboshimiz tomonidan yaratib berilayotgan keng imkoniyatlarni oddiy aholi tushunib yetdi va mana shu yetish jarayonida hamma intildiki o'qisin, farzandim o'qisin, bir stol egasi bo'lsin, kasb egasi bo'lsin va men erishmagan baxtga, men erisha olmagan bir hayotga farzandlarim mana shu o'qish, bilim bilan yetishishi tushunib yetildi. Oddiy bir misol qilib qaraydigan bo'lsak, mana shu oxirgi 5 yil ichida yurtimizda xotin-qizlar uchun yaratilgan imkoniyatlarni qarang. Oldin bizda oilada o'g'il qiz tug'ilsa, ko'proq biz talabni, o'qishni va yaxshilikni ko'proq o'g'illarga, yigitlarga dirdikda, o'g'lim men bilan qoladi, meni boquvchi, buni o'qitishim kerak, bunga ko'proq investitsiya qo'yishim kerak. Ya qiz, birovni xasmi, uzatib yuboraman, yaxshi oilani topsak, uzatib yuborsam bo'ldi, oilada farzandli bo'ladi-da, shu eriga qaram bo'lib o'tiradi. Lekin mana shu fikrni o'zgargani albatta quvonchli. Va mana shu qizlarimizga yaratilgan imkoniyatlar ko'proq mablag'ga taqalar edi. Agar e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, mablag'ni o'g'limga tikaman, qizimni uzataman, sarpa yig'aman dedik. Yo'q, hozir albatta qizimni ham o'qitaman. Bu nimaga? Imkoniyatlar keng yaratib berildi. Birinchi o'rinda oxirgi 5 yilni qarang, kontraktlarni oshmasligi.
Mana shu 2000-yil 2020-yildan beri hali o'sha kontraktlar hali bir so'mga ham oshgani yo'q. O'sha summada turibdi. Bu ham sohaga e'tibor, juda katta sohaga e'tibor. Ya'ni oldin masalan o'sha 12 million, 15 million to'ladigan bo'lsa, hozir o'sha oddiy o'rtacha holatda gumanitar sohani qaraydigan bo'lsak, 7-7,5 million kontrakt to'lavadi. Bu teng baravar kamaydi degani va mana shu yoki ta'lim kreditlarini foizsiz berilishi. Bu bironta bir yurtda bu yo'q. O'sha rivojlangan mamlakatlarimizda bu narsani topa olmaysiz. Bizni yurtimizda mana shu ta'lim sirtqi bo'lasizmi, kechki ta'limda bo'lasizmi, kunduzgi ta'limda o'qiysizmi, ta'lim kreditlarini bemalol olasiz. Prezidentimizning 2021 yili 7-marta 87-chi farmonlarini olib qaraydigan bo'lsangiz ham, bu yerda 40 dan ortiq banklari bor. Buni o'qib chiqqan saringiz shunaqa bir xursandchilik yuragingizni qamraydiki, xotin-qizlarga ajratilayotgan bir imkoniyatlar va albatta mana shunday imkoniyatlar yaratilgan yurtda nega endi o'qimasligimiz kerak? Albatta, o'qish bu eng oliy maqsadimiz bo'lishi kerak. Rahmat. Chindan so'zlaringizga qo'shimcha qilgan holda shuni aytish mumkinki, O'zbekistonda ta'lim, tarbiya, ilm-fanga bo'lgan munosabat tubdan o'zgardi va bu borada izchil islohotlar boshlandi va islohotlar o'zining samarasini berib bormoqda. Bu borada qabul qilingan o'sha qonun va qonunosti hujjatlariga ham to'xtalib o'tish o'rinli nazarimda. Hozirgi kunda ko'p ota-onalarimiz shunaqangi dunyoqarashi maktabgacha ta'limga juda ham tubdan o'zgardi. Bu avvalambor hurmatli yurtboshimizni qilgan sa'y-harakatlari natijasida bilamiz, chunki maktabgacha ta'lim sohaga oxirgi shu 5-6 yil davomida juda katta e'tibor berildi, qaratildi va juda katta ijobiy islohotlar amalga oshirildi. Qamrov darajasi 27%dan 5 yil ichida hozir 74.3%ga ko'tarildi. Buni ortida juda ham katta ishlar amalga oshirilgan. Bu avvalambor yangi maktabgacha ta'lim tashkilotlarini qurish, nodavlat sektori kirib kelishi, maktabgacha ta'lim sohasida birinchi qatorda davlat-xususiy sheriklik tizimi joriy etilgan. Ta'lim maktabgacha ta'limning muqobil shakllari yaratildi. 91 yilga qadar eski maktabgacha ta'lim tashkilot binolari boshqa tashkilotlarga berilgan binolari qaytarib olindi tizimga. Shular hammasi mana shu amalga oshirilgan ishlar bizga mana shu maktabgacha ta'lim qamrovini ko'tarishga juda ham katta poydevor bo'ldi. Endi bilasizmi, eng quvonarli shunisiki, ota-onalarimiz maktabgacha ta'limga munosabati o'zgardi. Oldin balkim mana hammani endi bolasi, navarasi bog'chaga boradi, bizani birinchi savolimiz bugun nima yeding? Oziq-ovqat ta'minotiga bog'liq bo'ladi. Da, nima yeding? Birinchi savol bizda shu bo'lardi. Lekin hozirgi ota-onalarimiz qanday mashg'ulot o'tdingiz? Tashkilotda qanaqa pedagoglar bor? Qay darajada ta'lim tarbiya jarayoni yo'lga qo'yilgan? Har bitta tashkilotda o'ziga yarasha imij shakllangan. Va ota-onalar uje surishtirib bir-biridan mana shu nima deydi, ta'lim tarbiya yaxshi jarayon qo'yilgan tashkilotga berishni xohlaydi bolasini. Chunki bilishyapti, boya mana Rano opam aytdilar, nima deydi, shu eng yaxshi investitsiya shu ta'lim bizda yoshlikdan boshlanadi. Buni menimcha hozirgi kunda hech kim inkor etmaydi bu narsani. Hozirgi kunda mana yuqorida ekspertlar tomonidan bir necha marotaba ta'kidlab o'tildi. Umuman bugungi kunda ta'lim sohasiga berilayotgan, nimaga ta'lim deb aytayapman? Ya'ni bu maktabgacha ta'lim, maktab ta'limi, oliy ta'lim, professional ta'lim, oliy ta'limdan keyingi ta'lim, umuman mana shu ta'lim bilan bog'liq bo'lgan barcha tizimda davlatimiz rahbarining har bir nutqida, har bir yig'ilishida, har bir uchrashuvda boringki, o'sha har bir yilda yo bo'lmasam yangi qabul qilinayotgan normativ huquqiy hujjatlarning barchasida aynan mana shu sohani ustuvor ekanligi aks ettiriladi va unga uni oldida turgan ma'lum bir masalalarning yechimi ko'rsatib o'tiladi. Misol qilib aytadigan bo'lsak, biz bugun yoshlarni, ayniqsa xotin-qizlarimizni ilmli, kasbli, hunarli bo'lish masalasiga alohida e'tibor qaratishimiz kerak, chunki bugun bozor iqtisodiyotining o'zini talablari bor. Ya'ni bozor iqtisodiyotida har bir malakali kadrga qo'yilayotgan talab
bu eng muhim omil hisoblanadi. Shuning uchun ta'limni barcha o'zini turlari bo'lganidek, masalan, bugun hozir yuqorida ta'kidlandi, har bir oilani o'zini imkoniyati bor, har bir fuqaroni, har bir shaxsni o'zining imkoniyati bor va shu imkoniyatidan kelib chiqib va qiziqishidan, iqtidoridan kelib chiqib u ta'lim turini tanlaydi. Deylik, bizni yoshlarimiz maktabni, o'sha 11 sinfini tamomlagandan so'ng yoki akademik litseyni tugatdi, yo bo'lmasam o'sha to'la maktabni bitirdi, deylik 11 sinfni. Uni oldida o'zini maqsadi bo'ladi. Qaysidir yoshlarimiz oliy ta'limga kirib, ta'limni davom ettirish istagida bo'lsa, yana bir qatlamni bo'ladiki, bu ota-onasidan, an-ananasidan, an-ana, urf-odat, milliy qadriyatdan kelib chiqib, kasbga, hunarga bo'lgan mehri bor. Aynan ularni birinchi navbatdagi talabi o'zini qiziqtirgan soha bo'yicha bir kasb yoki hunarni egasi bo'lish va mehnat bozoriga chiqib borishi. Aynan bu jabhga bugungi kunda o'sha rivojlangan davlatlarning iqtisodiyoti, iqtisodiy poydevori mustahkam qo'yilgan davlatlarning tajribasiga qaraydigan bo'lsak, professional ta'lim, ya'ni o'sha yoshlarni, aholini kasb hunarga o'qitish bu asosiy ustuvor vazifadan biri hisoblanadi. Bugungi kunda respublikamizda 680 dan ortiq professional ta'lim muassasalari bor. Ta'limdagi qamrov bu yerda nafaqat talabalar haqida, ya'ni pedagogik sostav, pedagogik tarkibimiz, o'sha professor o'qituvchilarimizni, rahbar xodimlarimizni, boringki o'sha dotsentlarim, professor unvoniga ega bo'lgan yosh xotin-qizlarimizni o'sha ilmiy izlanishlar bilan shug'ullanayotgani, iqtisodiyotimiz barcha sohasida xotin-qizlarning o'rnini belgilanganligi, boyagi gender tenglik masalasi, boshqa bir institutlarning qarashlari, boringki barcha o'sha mutaxassislarning savollariga javob bo'lyapti. Hozir prezidentimizning o'sha 87-sonli farmonlari to'g'risida to'xtalib o'tildi. Haqiqatda mazkur hujjatda xotin-qizlarimizning ta'lim olinishiga, qolaversa ularni kontrakt bilan, ya'ni to'lov kontrakt shartnomalari yengillashtirilgan tartiblari, boringki qurilish, transport, qishloq xo'jaligi yoki boshqa sohalarda professional ta'lim sohasini nazarda tutyapman, xotin-qizlarimizni tekin ta'lim olishini kafolatlanganligi, magistraturada xotin-qizlarimizni o'sha to'lov summalari, kontraktlarni to'lab berilishi, davlat byudjeti tomonidan to'lab berilishi, bularning barchasi umumiy xulosaga olib kelayotgan bo'lsak, bugungi respublikamizda davlatimiz rahbari tomonidan, hukumat tomonidan olib borayotgan islohotlarni natijasi va bu aniq ularning samarasi. Shu o'rinda misol qilib o'tmoqchiman. Professional ta'lim muassasalariga to'xtalganda, bizda kasb hunar maktablari, kollej va texnikumlar bor. Bugun kasb deganda bizning qamrovimiz, tushunchamiz qanchalik? Hozir maktabgacha ta'limda aytildi. Ota-onalar bugun bolasini o'sha deylik bolalar bog'chasida nimani o'rganganiga, qaysi mashg'ulotni bajarganiga qiziqyapti va ularga qaysi pedagoglar demak yo'l ko'rsatuvchilik qilyapti, bu bilan qiziqyapti. Maktablarimizda ekspertlarimiz bor, ular fikrimni qo'llab-quvvatlashadi. Qaysi ustozlar tomonidan bizning yoshlarimizga bilim berilyapti va ishonasizmi, asalarichilik kasbi bor. Bugungi kunda bizni juda ko'p qizlarimiz Namangan viloyatida, Jizzax viloyatida asalarichilik sohasida o'qib turib, bugun 20-40 ta asalari oilasini boqib, o'zini tadbirkorligini yo'lga qo'ygan yosh qizlarimiz haqida gapiryapmiz. Yoki tikuvchilik sohasida o'qib turib, bugun o'zini tikuv sexini ochib, o'sha mahallasidagi 6 yoki 7 nafar xotin-qizni ishli qilayotgan, qurilish yo'nalishida o'qib turib, qurilish firmalarini ochayotgan xotin-qizlarimizni boyagi aytilayotgan va bugungi kundagi o'sha ko'rsatuvimiz mavzusiga bir yaqqol namuna sifatida keltirsak, menimcha xato bo'lmaydi. Albatta, rahmat aytamiz. Prognozlashtirish va makroiqtisodiy tadqiqotlar instituti izlanishlari natijasiga ko'ra, davlat tomonidan ta'lim tizimi uchun ajratilayotgan mablag'larning 1% ga ortishi kambag'allikni 0.3% ga qisqartirish imkonini beradi. Dunyoda ushbu ko'rsatkich yalpi ichki mahsulotga nisbatan o'rtacha 4.1% ni tashkil qiladi. O'zbekistonda esa ushbu ko'rsatkich 4.9% ni ko'rsatmoqda. Ushbu raqamlardan ham anglash mumkinki, ta'lim sohasiga ajratilayotgan xarajatlar jihatidan O'zbekiston yetakchi o'rinlardan joy olgan. Shuningdek, O'zbekistonda ta'lim olish, gender tengligini ta'minlash, o'g'il va qiz bolalarining bilimli bo'lishlariga bir xilda yondashishga katta e'tibor qaratilmoqda va bugungi kunda aynan ota-onalarimiz xoh o'g'il qiz bo'lsin, xoh farzandlar o'g'il bo'lsin, xoh qiz farzandlar bo'lsin, ularni bilimli qilishga intilishmoqda.
mana hozir Farruh begam yuqorida aytib o'tdilar. Mana hamma narsa moddiyatga taqaladi-da. Aylantirib kelsangiz, ko'proq mana shu moddiyati, kontrakti, summasi o'qib nima qilarding. Hozir bizda imkoniyat keng-ku. Mana masalan, hozir mana 87-chi farmonni qaraydigan bo'lsak, magistraturani, ya'ni davlat tomonidan qoplab berishi 4000 ga yaqin masalan hozir bizda magistrlar bo'ladigan bo'lsa, mana yoki oddiy o'zimni xususiy mana shu milliy universitetni misol qilib ko'rsatadigan bo'lsak, bizga mana shu magistraturani qabul ikkiga bo'lindi. Qishki qabul va yozgi qabul bo'ldi. Bilasizlar, albatta til sertifikatiga ega bo'lgan talaba, ya'ni o'qishga kirishga muvaffaq bo'ldi. Va mana shu ikkinchi qabulni olib qaraydigan bo'lsak, qishki qabulda ham 680 ga yaqin magistr qabul qilgan bo'lsak, mana shu 680 ta magistrning ichida aynan 400 ga yaqin qizlar. Biz ko'pincha mana shunday bir holatga duch kelardik. Bakalavr jarayonida juda ham zo'r o'qirdi, bilimi juda ham kuchli qizlar bor edi, lekin bitirgandan keyin bo'ldi, tezda turmushga beraman. Sababi magistraturaga cheklov qo'yilardi, kontrakti katta, o'qib nima qilasan, endi bo'ldi, bakalavr o'qiding, yetadi, marhamat qilib turmushga chiqib oilani anaqa qiling. Uzilish bo'lardi. Uzilish bo'lardi orada. Biz ustozlar shunda afsuslanib qolardiki, shunaqa bilimli qizimiz jamiyatga juda bir katta bir foydasi tegar edi, deb bir o'ksinib qolar edik. Mana shu prezidentimizning mana shu farmonlarida bizga juda katta imkoniyat yaratib berildi. Va qizlarimiz bemalol to'laqonli magistraturani, o'sha imtiyozli diplomlarni mana bitirishyapti. Bitirish bilan birgalikda ularda til sertifikatlari bo'yapti va albatta mana shu ko'pchilik qizlarimiz oliy ta'lim magistraturadan keyin, ya'ni o'sha doktoranturalarga, ya'ni o'sha imtiyozli doktoranturalarga qabul qilinyapti. Bu ham bir quvonchli holatga olib keladi. Va hozir yuqorida aytib o'tilgandek, mana shu zaxiradagi zaxira kadrlari yoki rahbar kadrlari albatta ayollardan. Har bir oliy o'quv yurtini qarasangiz, ichida bitta prorektorimiz albatta ayol kishini. Yoki yana bir quvonchli holat, ayollarni hokim bo'lishi, mana ikkita tumanimizni hokim ayollar boshqarib kelishyapti. Yoki masalan o'sha oliy majlis, senatni olib qaraydigan bo'lsangiz, mana senatni boshqarib turgan ham Tanzila Kamalovna ayollar. Ya'ni bu yerda gender tenglik deganda biz bu tenglikni to'g'ri tushuntirishimiz kerak. Bu oilada sen emas, men degan narsa emas. Ya'ni erkak bajara oladigan kasbni ayol kishi ham bajara oladi degan bir fikrni to'g'ri jamiyatga o'rgatishimiz kerak bo'ladi. 2015 yilgacha bo'lgan davrda geologiya sohasi asosan erkaklarning sohasi deb o'ylardik. Va biz auditoriyaga kirganimizda asosan shu 60 ta 70 ta talabani faqat erkak yigitlar tashkil qilardi. Hozir mana 2015 yildan buyog'iga qaraydigan bo'lsak, mana shu eng o'sha og'ir kasbdagi, mana shu ko'proq erkakning kasbidagi holatda ham ayollar, qizlar o'qishayotganini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Sababi buni keng tarmoqligini, mana shu kasbni ayollar ham boshqara olishini biz tushunib bildik. Va qizlar ham mana shu bemalol erkak bilan teng baravar shu sohani bardavom etib olishi mumkinligini bildik. Albatta. Va aynan ta'kidlab o'tish kerak, gender tengligi nafaqat ayollarimizga, balki erkaklarimizga ham mana shu ta'lim resurslaridan foydalanish keng imkoniyatini ochib berdi. Mana avvallari maktablarda faqat ayol o'qituvchilar faoliyat yuritishgan bo'lsa, bugungi kunda erkak o'qituvchilarning soni ham ortib boryapti va bu ham mana shu ta'limga berilayotgan e'tiborning natijasi sifatida baholanishi mumkin. Bugungi kunda maktablarimizda o'zgarish juda ham katta. Buni xalqimiz o'zi kundan kunga ko'rib turibdi. Misol uchun aytaman, mana yaqinda hammani xabari bor, ya'ni bolasini o'qitaman deyotganlar hammani xabari bor. Ya'ni prezident maktablariga qabul boshlandi. Prezident ixtisoslashgan ijod maktablariga qabul boshlandi. Ya'ni bugungi kunda 130 ming bola ariza topshirgan. Bu 130 ming bolaning orqasida 260 ming ota-ona turibdi-da. 260 ming ota-ona turibdi va uni orqasida yana qanchadir uni kuzatib turgan odamlar bor va 130 ming bola hammasi juda ham katta tayyorgarlik bilan, ishonch bilan, maqsad bilan o'qiyapti. Ya'ni bugungi kunda ta'lim sifatini bir pog'onaga oshirishga sabab bo'lyapti-da bu narsa. Qolaversa, mana boya aytib o'tdinglar, ya'ni o'sha umumta'lim maktablarida erkak o'qituvchilarning oshishi ta'limga ajratilayotgan e'tibori hisobiga erkak o'quvchilar aynan ta'limda o'zini o'rni borligini bilib, bugungi kunda his qilib o'sha o'qituvchi bo'lib, yaxshi maosh olib, o'sha darsdan keyin o'quvchilar bilan shug'ullanib, misol uchun aytamiz, o'sha qo'shimcha daromad topib repetitorlik bilan shug'ullanayotgan o'qituvchilarimiz bor.
mana kun kecha o'sha ijtimoiy tarmoqlarda ham chiqdi. Ya'ni o'qituvchi o'sha o'zini erishgan yutuqlaringizni nimada deb o'ylaysiz desa, u aytayapti, men erishgan yutuqlarim, ya'ni o'sha bolalarimga bergan bilimimdi. Ya'ni u bolalarga o'qitib, bilim berish orqali birinchi navbatda hamma yaxshi biladi, o'qituvchida bu obro' beradi. Qaysi ma'noda obro' beradi? Ya'ni o'sha o'qituvchi bolalariga ta'lim bersa, mana hozir shuni bir namunasini ko'rdik Farux aka bilan. Farux aka turibdilar, ya'ni bularni o'qitgan o'quvchilari ichki ishlar xodimi ekan, kelib ko'rishib, salomlashib ketdilar. Ya'ni bu narsa aytmoqchi bo'lgan narsam, ya'ni o'qituvchi bugungi kunda jamiyatda o'zini o'rnini yana bir pog'ona tikladi. Maktablarda bugungi kunda 10%dan ortiq ya'ni erkak o'qituvchilarimiz qaytdi. Ya'ni bu juda ham katta ko'rsatkich. Bugungi kunda 400 ming atrofida biz o'qituvchilarimiz bo'ladigan bo'lsa, juda ham katta ko'rsatkich bu ko'rsatkich va o'ylaymanki, kelajakda buni o'zini mevasini beradi. Ya'ni ko'pchilik aytadi, ya'ni tarbiyada aynan erkaklarning bo'lishi ko'proq. Bugungi kunda umumta'lim maktablarimizda erkak direktorlarimizni, ayol direktorlarimiz, albatta men bir narsani alohida aytishim kerak, o'tgan yillar davomida ayol rahbarlarimiz ko'p bo'lgan va ayol o'qituvchilarimiz maktablarimizda ko'paygan. Va bugungi kunda aynan o'sha maktablarimizda o'sha harbiy vatanparvarlik yo'nalishidagi o'qituvchilarimiz, ya'ni pedagoglarimizni maktablarda bo'lishi bu kelajakda yana ham bolalarimizda haqiqiy vatanparvar bo'lib, yurt uchun jon kuydiradigan, yurt uchun o'zini o'sha bor mehnati bilan xizmat qiladigan yaxshi insonlarni keltirib, o'sha tarbiya berishiga xizmat qiladi deb o'ylayman. Rahmat aytamiz. Hozir ustozimizning fikrlariga qo'shimcha qilib o'tmoqchiman. Marhamat. Kasb yoki mutaxassislik masalasida gapiriladigan bo'lsa, albatta biz fikrimizni bildiramiz. Bizning nazarimizda hozir istalgan bir fuqaromizni to'xtatib so'rasangiz, kasblar bo'yicha tushunchasi balki mubolag'a bo'lar, 10, 20 yoki 30 tadan ortmasligi mumkin. Lekin bugungi kunda biz mehnat bozorida mavjud 300 dan ortiq kasb bo'yicha o'quvchilarni o'qityapmiz. Va shu o'rinda kasblar hozir toifalandikda, ya'ni ayollar bajaradigan kasblar, erkaklar bajaradigan kasblar. Bu tushunchani bugungi zamonni, bugungi texnologiyani, bugungi texnikani balkim hissasini evaziga o'zgarganini misol qilib aytaman. Yana bitiruvchilarga qaytamiz. Bizning 2022 yilda bitirgan bitiruvchilarimiz hozir Namanganda o'sha elektrlashtirish yo'nalishini tugatib, bugun Namangan viloyat elektr tarmoqlari korxonasida faoliyat yuritayapti. Bu qiz bola haqida gapirib, ya'ni qiz ayol jinsidagi o'quvchimiz yoki bo'lmasa temiryo'l sohasini, Samarqandda temiryo'l texnikumini bitirgan qizimiz bugun biz hozir erkaklarni kasbi deb o'ylashimiz mumkin, lekin yo'q, o'sha sohada chilangarlik yo'nalishida faoliyat yuritayapti. Boringki, oddiy misol qilib aytadigan bo'lsak, bugun biz avtoulovlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, avtomobillarimizga texnik xizmat ko'rsatishda biz faqat erkaklarimizni tasavvur qilishimiz mumkin. Lekin bugun shunday shoxobchalar borki, u yerlarda ayollar erkaklar bilan teng sifatda xizmat ko'rsatayotganligini guvohi bo'lamiz. Yoki bo'lmasa, bugun bizda o'sha xizmat ko'rsatish sifatini oshib borayotgan yana bir natijasi barchamiz o'sha umumiy ovqatlanish joylariga kiramiz, bu restoranlar, kafelarda va albatta oshxonaga nazar soladigan bo'lsak, u yerda yigitlarimizni o'sha qozon o'choq atrofida turgani, bugungi kunda kasb bozorida ayollar yoki erkaklar degan tushuncha bir-birini qoplab boryapti. Ya'ni bugungi kunda xotin-qizlarimiz uchun ham barcha kasblarga eshiklar ochilgan. Ya'ni ularga buni to'sqinlik qiladigan to'siqlarni ta'kidlaganimdek, texnika va texnologiyalarni o'zi yechib berayotganligi ota-onalarimizni, o'sha qizlarimizni kasbga, hunarga, boringki o'sha ta'limga yo'naltirish uchun yana bir biz bugun ko'p ishlatadigan so'z motivatsiya desam mubolag'a bo'lmasa kerak. Umumiy o'rta ta'lim maktablarini oladigan bo'lsak, haqiqatan ham ota-onalarimiz qarashlari o'zgargan. Farzandlaridagi ta'limga bo'lgan ehtiyojni seza boshlashdi. Ayniqsa o'g'il qiz emas, albatta. Qizlarga bo'lgan ta'limga bo'lgan e'tiborni ham kuchaytira boshlashdi. Biz buni amaliyotda ko'rishimiz mumkin. Ota-onalarimiz bilan muloqot qilganimizda ko'proq qizlarni ota-onalari bizlarga murojaat qilib kelishadi. Sababi shundaki, qizimning ya'ni qiziqishlari,
Ya'ni ilm darajasi, ya'ni olayotgan ta'limi, maktabda yurish turishi qanday deb ko'proq qizlarni ota-onalari bizga murojaat qilishadi. Bu sohada qizlarimiz o'g'il bolalardan peshqadamlik qilib ustunlik darajasini ko'rsata oladi. Ayniqsa ixtisoslashtirilgan ta'lim muassasalarida aynan ixtisos fanlarga yo'naltirilgan bo'lsa-da, aniq va tabiiy fanlarga yo'naltirilgan. Shunda aniq fanlarda ko'proq o'g'il bolalar saralash bosqichidan o'tgan bo'lsa-da, lekin qizlarimiz ham ulardan qolishmaydi. O'zlarini tashabbuslari bilan ulardan ustunlik ekanligini ko'rsatishlari, ya'ni tabiiy fanlarda ko'proq qizlarimiz ya'ni tabiiy fanga yo'naltirilganda ular kelajakda meditsina yo'nalishini olib borayotganligi, oilada haqiqatdan ham ota-onalarimiz o'g'il bolalar bilan bir qatorda qizlarni ta'limini birgalikda olib borilishini muhim ekanligini anglab yetishdi. Stereotiplar yo'qoldi. Ha, chunki sababi albatta farzand tarbiyalagan ona bu ilmli bo'lishi kerak. Masalan, aytib o'tishimiz kerakki, mutafakkir jadid bobomiz Abdurauf Fitrat aytganlaridek, onalar butun bashariyat tarbiyachisidir. Shunday ekan, mana shu onalarimizni ziyoli qatlam sifatida tarbiyalasak, biz kelajak avlodni tarbiyalagan bo'lamiz. Umumta'lim maktablariga erkak o'qituvchilarni kirib kelishi, ya'ni qaytishi degan fikrni bildirdingiz. Men aynan maktabgacha ta'lim sohasidan bir misol keltirmoqchiman. 2017-yilda umuman o'sha maktabgacha ta'lim va tarbiya to'g'risidagi qonun qabul qilingandan keyin maktabgacha ta'lim muassasalari bo'lar edi oldin, shunaqa deyilar edi. Bog'cha deyilar edi, maktabgacha ta'lim muassasalari unga maqom berildi. Ya'ni davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti yoki bo'lmasa nodavlat, oilaviy, davlat xususiy sherikchilik asosida va hokazo. Shuningdek, oldinlari e'tibor qilgan bo'lsak, tashkilot mudirasi deyilardi. O'sha ta'limga, aynan maktabgacha ta'lim sohasiga ham alohida e'tibor qaratilgandan keyin, maqom berilgandan keyin o'sha maktabgacha ta'lim tashkiloti direktori degan maqom berildi. Maktabgacha ta'lim tashkiloti direktori deb maqom berilgandan keyin aynan maktabgacha ta'lim sohamiz, ya'ni sohasida asosan ayollarni uchratamizda, lekin hozirgi kunda Toshkent viloyatida, Surxondaryo, Samarqand viloyatlarida erkak tashkilot direktorlarini ham ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Yaqindan biladiganim Toshkent viloyatidagi shu Angren shahrida 14 insonli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotini tashkilot direktori Shuhrat Bobojonov boshqa tashkilot direktori, ya'ni ayol tashkilot direktorlaridan qolishmagan holda ishlarini chiroyli qilib tashkil etib kelmoqda. Ana shunday namunalar bizni yanada bir sohaga berilayotgan e'tibordan ruhlantiradi, rag'batlantiradi. Shu o'rinda Sirojiddinning gaplariga ham ozgina qo'shimcha qilib o'tmoqchi edim. To'ppa-to'g'ri aytdilar. Erkak kishi bo'lishiga qaramasdan ular sohani ichiga kirib, hech ham nima deydi, qolishmayapti. Ayol direktorlardan, masalan, mana shu Namangan viloyatida Kosonsoy tumanida rivojlantirish ilk rivojlanish markazimiz bor. U yerda faoliyat yuritayotgan o'sha tashkilot markazi direktori erkak kishi bizga yaqinda o'sha yerga borganimizda men xursand bo'lganim. Har bitta bilasizmi, endi bizda har bitta joydan biza unumli foydalanishni xohlaymiz. Bola rivojlanishiga qaratilgan zonalarni tashkil etamiz. Shu direktor shunaqangi gapirib beryaptilar, ko'rsatib beryaptilar. Avvalambor mana shu metodologiya, metodikaga kirganlar. Chuqur ularni o'rganib, shuni amalga oshiryaptilar. Va butun kollektivni o'zlarini orqalaridan ergashtiryaptilar. Juda xursand bo'ldik, to'g'rimi Sirojiddin, siz ham borgansiz, ko'rgansiz. Avvalambor shu kollektivda, shu jamoada, shu pedagoglar orasida shu muhitni birinchi o'rinda bu bolajonlarimizni tarbiyasiga, ta'lim olishiga juda katta bir nima deydi, foyda bordi. Yana bitta qiziqarli holatni aytaman. Tarbiyachi pedagoglarimizning orasida ham asosan ayollarimiz tashkil etadi. Erkaklar ham bormi? Yuqorida Nigor opam aytib o'tdilar, ilk rivojlanish markazlari bu Jahon banki loyihasi hisoblanadi. Mazkur loyiha asosida o'sha 1600 nafar bolalarni jalb etilgan bu markazlarga.
Xuddi shunday bular Namanganda aytib o'tgan bo'lsalar, Samarqand viloyatida Toyloq tumanida xuddi shunday ilk rivojlanish markazlari tashkil etilgan. U yerda erkak tarbiyachi pedagogimizni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bolalarimizga hozirgi kunda ta'lim tarbiya berib kelmoqda. Juda bilimli yigit, juda ham bilimli yigit. Har tomonlama anaqa nima deydi, o'z ustida juda ko'p ishlagan. Ingliz tilini ham mukammal biladi, Saroj. Xuddi shunday, ha. Va u ana shunday tarbiyachi erkaklarimiz bugun farzandlarimizga maktabgacha ta'lim tashkiloti ta'lim bermoqda. Bu albatta yaxshi yangilik nazarimda. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2022 yil 2-fevral kuni 2030 yilgacha bo'lgan davrda barqaror rivojlanish sohasidagi milliy maqsad va vazifalarni amalga oshirishni jadallashtirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 83 sonli qarori kuchga kirdi. Ushbu qonun osti hujjatdagi milliy maqsad va vazifalar nimalardan iborat va ta'lim sohasida qanday islohotlar kutilmoqda? Mazkur maqsadlarda ta'lim bo'yicha alohida e'tibor qaratilgan ustuvor yo'nalishlar bor. Umuman, balki mubolag'adir, balki boshqa yo'nalishdir. Har qanday sohani rivoji albatta ta'limdan boshlanadi. Chunki bu sohani mutaxassisi, shu sohani egasi albatta u ta'lim, ilm, bilim mana shu komponentlar evaziga qurilgan malakani hisobiga soha rivojlanadi. Demakki, aynan mana shu siz ta'kidlagan yo'nalishda to'xtaladigan bo'lsak, bizda aynan professional ta'limga to'xtaladigan bo'lsak, bunda kasb-hunar maktablariga 9-sinf bitiruvchilarini, ya'ni kasb yoki mutaxassislik egallash istagida bo'lgan 9-sinf bitiruvchilar qamrovini kengaytirish. Kollej va texnikumlarda o'sha umumta'lim maktablarining 11-sinf bitiruvchilarini qamrovini oshirish, ya'ni yosh avlodni kasbli, hunarli qilib tarbiyalash. Qolaversa, ishsiz aholini qisqa muddatli kurslarida o'qitib, ularni kasb yoki hunar egasi bo'lishi va aynan mana shu kasb orqasidan o'zini, demak, kelajakdagi orzularini amalga oshirishini poydevorlari qo'yib, maqsad va vazifa sifatida belgilangan va mana shu yo'nalish bo'yicha bugungi kunda Oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligi barcha mas'ul departamentlar, bo'limlar, bo'linmalar, boshqarmalar aynan mana shu vazifalarni, demak, ijrosini ta'minlash borasida faoliyat yuritmoqda. Albatta, hozir vazirlik faoliyat yurityapti desam noto'g'ri bo'ladi. Bunda barcha hamkor tashkilotlarning o'z o'rni bor. Xususan aytib o'taman, mana Abdukamol aka bilan doimiy bu sohada faoliyat olib boramiz. Maktabgacha maktab ta'lim vazirligi bilan hamkorlikda o'sha umumta'lim maktablarda kasbga yo'naltirish tadbirlari. Ya'ni boya suhbatimiz boshida aytib o'tildiki, ta'lim bu bog'chadan boshlanadigan bo'lsa, kasb ham hunar ham aynan o'sha bog'cha yoshidan. Bizni o'sha yosh bolalarning qo'liga qaychi yoki bir rangli qog'ozlarni berib qo'yishimiz, qandaydir figuralarni yasashi, yo bo'lmasam bir narsalarni yasashga iqtidori, bo'yash, chizish, yo qurishga bo'lgan qiziqishidan kelib chiqib, bolalarni kasbga, hunarga, bilimini u bilan tanishtirish mehri ortib boradi va aynan 9-sinf bitiruvchilar yoki 7-sinf bitiruvchilar bilan targ'ibot tashviqot ishlarini olib boramiz. Bolalarimiz kelajagini qura olishi kerak, o'zini kashf etishi kerak. Ya'ni aynan mana shu yoshdagi yoshlarimiz o'zini iqtidorini to'g'ri kashf eta olsa, bunda nafaqat o'zi, balki jamiyat, shu bilan birga davlat g'alaba qozonadi. Chunki uni iqtidoridan to'g'ri foyda, samarali foydalanish bu iqtisodiyotni o'sishiga sababchi bo'ladi. Biz faqat ta'lim muassasalari bilan cheklanib qolmadik. Yurt boshimiz tomonidan belgilab berilgan vazifalarda mahalla bosqichi bor. Bugun biz o'z faoliyatimizni mahallaga olib tushdik. Ya'ni ta'lim tashkilotlari o'zini faoliyatini mahalla bilan bog'ladi. Demak, mahalladagi o'sha yettilik, mahalladagi o'sha kengash, mahalla fuqarolar yig'ini, maktablar, maktablarni o'sha o'rta maxsus professional ta'lim muassasalari, professional ta'lim muassasalari, oliy ta'lim muassasalari bilan uzluksiz bog'liqligi mana shu bir zanjirni drayveriga aylandi desam, bu ham bir haqiqat. Va mana dastur davomida aynan ta'lim sohasida ayol qizlarimizga, ya'ni millatimizni davomchisi bo'lgan, millatimizni tarbiyachisi bo'lgan xotin-qizlarimizga aynan ta'lim sohasida berilayotgan imkoniyatlar, imtiyozlarga to'xtalib o'tdik. Xo'sh, ular bu imkoniyat, imtiyozlardan qay darajada foydalana bilishyapti? Biz har yili 2 marta, ya'ni o'quv yilini boshlasak oktyabr oyida va o'quv yilining so'ngida aprel oylarida so'rovnoma o'tkazamiz. So'rovnomada avvalgi yillarda o'tkazilgan so'rovnomamizda
eng katta prioritet bo'lib turgan yo'nalishlar bular o'sha ta'lim sohasi, tibbiyot sohasi, undan keyingisi moliya sohasi bo'lib turgan bo'lsa, bugungi kunda bu sohalarga yoniga IT sohasi kirib keldi. Va bugungi kunda yoshlarga yaratilayotgan, umuman ta'lim muassasalarida yaratilayotgan imkoniyatlardan yoshlarimiz shunday foydalanyaptiki, ya'ni qizlarimiz aynan alohida ta'kidlashim kerak, IT sohasiga bo'lgan qiziqish qizlarimiz orasida kuchaygan. Ya'ni aynan shu sohani o'rganib, IT sohasida IT sohasi juda ham keng soha. Albatta, avvallar shu IT faqat o'g'il bolalar uchun degan qarash ham bor edi. Albatta, IT bu faqat o'g'il bolalar uchun, kompyuter o'g'il bolalar uchun degan bir tushuncha bo'lardi. Hozir qizlarimiz orasida juda ham katta qiziqish bor. Ya'ni bu narsa kelajakda o'zini mevasini beradi. Ya'ni bolalarimizdagi o'sha boya ham ta'kidlab o'tildi. Ya'ni kasblar o'rtasidagi bu qiz bolani kasbi, bu o'g'il bolani kasbi degan tushuncha bugungi kunda o'z-o'zidan jamiyatda chiqa boshladi. Ya'ni bu kasbni teng huquqli o'g'il bola ham, qiz bola ham egallashi mumkin bo'lgan tushunchaga olib kelindi. Va bugungi kunda mana umumta'lim maktablarini bitirayotganda umuman maktab o'zi nima uchun o'qitadi? Ya'ni bolalarni hayotga tayyorlash. To'g'rimi? Maktabni asosiy vazifasi bolalarni hayotga tayyorlashga. Unga bilim beramiz, ko'nikma beramiz, tarbiya beramiz qaysidir ma'noda va u hayotga tayyorlanib boradi. Va unga qo'shimcha ravishda mana o'tgan yildan boshlab biz bolalarimizga kasbni boshlang'ich ko'nikmalarini berishni boshladik. Ya'ni boshlang'ich kasbiy ko'nikmalarni, ya'ni bugungi kunda 65 ta kasb yo'nalishi bo'yicha umumta'lim maktablarida tajriba sinov tariqasida bolalarimiz kasbga o'qitilish boshlandi. Ya'ni bu aynan professional kasb, ya'ni professional ta'lim muassasasi, oliy ta'lim muassasasidagi professional kasb egasi emas. Ya'ni o'sha kasbga qiziqishi bormi? Kasbni boshlang'ich nuqtasini, ya'ni boshlang'ich ko'nikmalarini o'zida sinab ko'rish imkoniyatiga ega bo'ldi. Va bu imkoniyatlardan bugungi kunda yoshlarimiz yaxshi foydalanishyapti. Imkoniyat to'g'risida gapirildi. Balkim agar ular bundan bexabar bo'lsa, shu ko'rsatuv mobaynda balki xabardor bo'lishar. Hozir aytib o'tmoqchiman. Aynan IT yoki transport sohasida bugun yoshlarimizni professional ta'lim olishi davlatimiz tomonidan tekin qilib belgilandi. Yoki o'sha Vazirlar Mahkamasining 2023 yil 29 sentyabrdagi 516 sonli qarori bilan bu transport, kommunal, qishloq xo'jaligi va xizmat ko'rsatish sohalarida kasb yoki mutaxassislik egallash istagida bo'lgan xotin-qizlarimizning barchasi davlat tomonidan budjetga, ya'ni davlat granti asosida tashkil etilyapti. Va bilasizmi, bugungi kunda professional ta'lim muassasalarida o'rgatilayotgan kasb mutaxassisliklarining juda ko'p qismi davlat tomonidan davlat grant sohasiga o'tkazilyapti. Bu o'sha yoshlarga imkoniyatlarni mavjud ekanligi va ularni oldida moddiy muammo to'siq bo'lmasligi uchun ularni kasbli yoki hunarli bo'lishiga aynan moliyaviy to'siqlar bo'lmasligi uchun bugun davlat bu yukni ham o'z yelkasiga oldi va yuqorida ta'kidlangan bir fikrga qo'shilaman. Iqtisodiy jihatdan juda mustahkam poydevorga ega bo'lgan mamlakatlarda ham bu tajribalarni man nazarimda topib bo'lmaydi. Chunki bu faqatgina O'zbekistonda bor desam mubolag'a bo'lar, lekin haqiqatda ham shunday. Maktab ichki ta'lim sohasida faoliyat yuritib kelayotgan, shu kunga qadar faoliyat yuritib kelayotgan o'rta maxsus ma'lumotga ega xodimlar to'g'risida gapirmoqchi edim. Chunki deyarli ko'pchiligi endi yosh emas, o'rta yoshdagi xodimlar va hokazo. Bularga ham hozirgi mana davlat tomonimizdan berilgan imtiyozlar orqali juda katta nima deydi ishtaha bilan oliy gohlarga o'qishga kirishyapti. Ayollarimiz 5 yillik maxsus stajga ega bo'lgan, masalan, suhbat asosida qabul qilinmoqda. Juda ham 4 yillik masalan bakalavr ma'lumoti 3 yilga tushirilgan. Nima deydi? Ham sirtqi ta'limda bemalol ular ham ishlashyapti, ham ishlashyapti, ham o'qishi bitgandan keyin oyligi oshyapti. Shu sohani vakillari nafaqat bizning sohamizni, men o'ylaymanki boshqa sohalarning vakillari ham juda ham, menimcha, mana shu bo'yotgan islohotlardan
Mamnuna. Mamnuna. Maktabgacha ta'lim muassasalarida bugun faol nomutaxassis bo'lib faoliyat yuritayotgan xodimlar bugun pedagogika kollejlarida dual ta'lim asosida o'qib ishlashmoqda. Ya'ni dual ta'limni bu Germaniya tajribasi sifatida biz o'z tizimimizga joriy qilganmiz. Dual ta'limda mutaxassis 2 kun ta'lim muassasasida nazariy bilim oladigan bo'lsa, 4 kunini u ishlab chiqarishda, ya'ni o'sha maktabgacha ta'lim muassasalarida bolalar bilan bevosita ishlash jarayonida amalga oshiradi va bilasizmi? Buni yana bir ustuvor tomonini aytib o'taman. Mavzudan kelib chiqib xotin-qizlarga to'xtaladigan bo'lsak, xotin-qizlarimiz o'qish bilan bir davrda ishlab oylik maosh olmoqda. Ya'ni dual ta'limni ustuvorligi shundaki, ular ham o'qiydi, mutaxassisligini to'liq qilib oladi, ya'ni mutaxassis bo'lib chiqadi va aynan o'qish davrida ishini yo'qotib qo'yishdan yoki o'sha ro'zg'orini ta'minoti bo'lgan oylik maoshdan ayrilib qolish xavfidan kafolatlandi, himoyalangan. Albatta, himoyalangan. Rahmat aytamiz. Yana shu o'rinda to'xtalmoqchi edim. Aynan qizlarimizning oliy ta'limdan keyingi ta'lim, ya'ni magistratura, doktorantura sohasidagi yutuqlari qanday? Shu yutuqlarga ham to'xtalib o'tish o'rinli nazarimda. Mana hozir yuqorida ekspertlarimizni ham eshitdik. Mana Farruxjon juda ham chiroyli misollar bilan keltirdilar. Bizda mana sirtqi ta'limni ochilishi bu juda ham bir yaxshi tomonga o'rnaqa qilindi. Qarang, masalan, sirtqi ta'limga darsga kirganimizda bilamiz, 6 oyda 1 oy, ya'ni o'qishadi. Va dars jarayoniga kirganimizda deyarli sirtqi ta'limda kirgan talabalarni hisoblaydigan bo'lsangiz, yoshi o'rta yosh bo'ladi. Mana Nigora yuqorida aytganlaridek, ular o'z vaqtida o'qishga kirishga imkoni bo'lmagan, lekin o'z sohasini yaxshi mutaxassisi, lekin rivojlanish uchun ularga o'sha diplomi yo'qligi to'sqinlik qilayotgan. Oliy ta'lim kerak. Oliy ta'lim kerak. Va o'sha suhbat jarayonida aytsa, masalan, bog'chapaman, mana tarbiyachiman deyishadi, boshlang'ich maktabda ishlayman, lekin o'sishimga, ko'tarishimga diplomim yo'q edi. Mana farzandi bilan baravar o'qiyotgan ayollarimiz bor-da. Masalan, sirtqi ta'limda oysa o'qisa yoki otasi o'qisa, bakalavr kunduzgi ta'limda ularni farzandlarini o'qitamiz. Keyin go'da hazillashib qo'yamiz, odam nechiga o'qiyaptilar, oyim necha oldilar deb hazillashib qo'yishadi. Bu quvonchli. Bu chunki, ya'ni mana shu ta'limga bo'layotgan e'tibor. Va vaholanki biz statistikasiga nazar soladigan bo'lsak, albatta magistratura bosqichini bitirgan talaba qizlarimiz, albatta oliy ta'limdan keyingi bosqich, ya'ni doktoranturalarga mana shu magistraturada olgan bilimlari va o'shalarga shu qizlarimizga dars bergan, ta'lim bergan ustozlarini yo'nalishi bilan, ya'ni berilgan maslahatlari bilan albatta doktorantura bosqichlariga o'tish. Bu ham mana mustaqil tadqiqotchi bo'lishi mumkin. Doktorantura bosqichiga o'tishi mumkin va ish bilan birgalikda mana shu oldiga qo'ygan ilmiy ishlarni ham yo'qlashyapti. Mana hozir biz agarda yosh kadrlarni olib qaraydigan bo'lsak, oldin biz bilardik ilmiy darajada o'sha 35 bu voy derdik. 40-45 professorlarimiz 60 yoshda bo'lardi. Hozir e'tibor bering, 25 yoshda, ya'ni o'z sohasini fan doktorlari bo'lishyapti. Masalan, o'sha 30 yoshda professor ilmiy unvonlarini olishyapti. Bu nima? Ya'ni mana shu ta'limda bularga keng yo'l, imkoniyat ochib beriladi. Masalan, o'sha vaqtidan oldin himoyalarga chiqishi. Masalan, 3 yil oladigan bo'lsak, 1,5 yilda mana shu himoya qilib, o'sha PhD-larni himoya qilishi yoki o'sha doktoranturalarni bitirishi, bu albatta quvonchli holatlar. Va biz e'tibor bersak, statistikada mana shu ilmiy ish qilishda biz oldin bir 20 yil oldin orqaga qaytadigan bo'lsak, deyarli ilmiy sohada erkaklar edi, ilmiy darajaga ega bo'lganlar. Chunki ayoli o'qidi, bo'ldi, oddiy o'qituvchi bo'lib ishlayver, erkakka sharoit yaratib berdik va erkaklar bundan bizdan yuqoriroq turishar edi. Hozir e'tibor bersak, ayollarimiz erkaklarga deyarli yetib olishdi. Va mana shu ham oilani, ham farzandni, ham ishni, ham ilm qilishni teng baravar olib borishyapti. Va men juda ham havasim keladi, 25 yoshda fan doktori, 28 yoshda уже doktoranturani bitirib professor bo'lgan. Juda ham ko'p yoshli xotin-qizlarimiz. Mazza qilasiz-da bunaqa yoshlar bilan ishlashi, ularni dunyo qarashi. Mana bizda doktoranturalarda masalan bemalol chet mamlakatlarga borib, ilmiy sohani o'rganib, o'shalarda yo'qlab kelayotgan qancha yoshlarimiz bor. Ular bilan faqat faxrlanishimiz mumkin. Buni yana bir tomonni aytib o'tish bizni vazifamiz. Bu davlatimiz rahbari tomonidan ilm egalarini jamiyatdagi o'rnini belgilab berishi natijasi. Ya'ni ilmli insonlarni bugungi o'sha moddiyati, moddiy ta'minoti, jamiyatdagi o'rni, hayot tarzi bu qolgan yoshlarni ham aynan ilmga bo'lgan muhabbatini, ilmga bo'lgan intilishini oshirishiga sababchi bo'lganligi
bu aynan mana shu bir qo'llab-quvvatlashni yaqqol natijasi deyishimiz bu haqli bo'ladi. Va shuni ham ta'kidlab o'tish kerakki, davlatimiz doimiy ravishda ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan o'sha qatlamni ham unutmaydi. Bu qatlamga muntazam g'amxo'rlik qiladi. Aynan moddiy yoki ma'naviy qiyin hayotiy vaziyatga tushib qolgan o'sha qizlar, ayollarning ham ta'lim olish uchun munosib shart-sharoitlar bugungi kunda yaratib berilmoqda. Buning uchun mana bir Vazirlar Mahkamasini 585-chi qarori bor. Ya'ni bu 2021 yil qabul qilingan qaror. Mana bu qariyb 3 yildan beri bu narsa amalda bo'lib kelyapti. Har yili mana shu qarorda band-band ko'rsatib qo'yilgan. Mana bugungi kungacha 4000 dan ziyod bo'lgan qizlarimizga, ya'ni har yili kontrakt summalari to'lab beriladi. Buni o'zining nizomi bor. Birinchi o'rinda o'sha kam ta'minlangan, boquvchisini yo'qotgan, yolg'iz ona va o'sha ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan qatlamdagi qizlarimizga bu juda katta imkoniyat. Imkoni yo'q, bilimi juda kuchli qizlarimiz mana shu imkoniyatdan foydalanib, ko'zlari chaqnab turadi. Mana bizga olib kelishadi, buvining qo'lida qolgan, ayni baxtsiz hodisalar tufayli ota-onasi vafot etgan, buvisi qo'liga olgandi, ko'zida to'li yoshi bilan prezidentimizga rahmat eting, biz eta olmaymiz, siz eting deyshadi. Mana shu prezidentimiz bergan imkoniyatlari, mana shu qarorlar biz o'sha navaramizni o'qita olyapmiz. Biz o'zi oddiy nafaqa bilan bu qizimizni yoki o'g'limizni o'qita olmasdik. Mana shunda imkoniyatlar borki, biz ertangi kundan umid bor-da. Ertangi kun haligi qizlarning ko'zini yonib turishini ko'rsangiz, bu shunaqa bir o'qishadiki, ularga qarab turib havosingiz keladi. Albatta, bu yana ham shu yurtboshimiz tomonidan shu inson xalqimizga yaratib berilayotgan keng imkoniyatlar. Rahmat. Himoyaga to'xtaldingiz, shu yerda qo'shimcha qilmoqchiman. Marhamat. So'zimni boshida ham bir ta'kidlab o'tdim. Bugungi kunda qanchadan qancha kasb sohalarida o'sha davlat grantlari soni oshib borayotganligi yoki o'sha Vazirlar Mahkamasining 516 sonli qarori bilan hozir sanab o'tgan yo'nalishlarimizda xotin-qizlarga demak davlat grantini oshib borayotganligi yo bo'lmasam 87-chi farmonimiz bilan har yili 200 ta davlat granti o'sha tibbiyot sohasidagi qariyalar parvarishi yo'nalishi bo'yicha xotin-qizlarga ajratilishi bilan bir qatorda Vazirlar Mahkamasining 715 sonli qaroriga muvofiq professional ta'lim muassasalariga aynan bu kollej va texnikumlarga tegishli chunki kasb va maktablar davlat hisobidan moliyalashtiriladi. Yetim bolalar va ota-onalar qaramog'idan mahrum bo'lgan o'quvchilar hamda ijtimoiy himoyaga muhtoj oila farzandlari qo'shimcha ravishda davlat hisobidan o'qitiladi. Mana bu ham ijtimoiy himoyani yana bir yaqqol namunasi. Albatta, mana dasturimiz davomida yoshlarning shu ta'lim tarbiyasiga berilayotgan imkoniyatlar, amalga oshirilayotgan islohotlar haqida yetarlicha fikr almashdik. Ana endi xulosaviy fikrlarni eshitishga biz tayyormiz. Men bilasizmi, bu borada har bir ota-onaga yuzlanmoqchiman. Mana hozir biz mana shu ekspertlar tomonidan turmiz, shu bog'chadan, ya'ni shu maktabgacha bo'lgan ta'limdan, ya'ni ota-onalarimiz albatta farzandlarini ilmli, bilimli bo'lishlari uchun poydevor qurib berishlari kerak. Chunki ta'limga berilgan, masalan, qo'yilgan har bitta investitsiya o'zingizga juda katta sarmoya bo'lib qaytadi. Chunki mana aytilgan, masalan, o'sha sen qanchalik farzandingga qanchalik ko'p tiksang, ertaga qariligingni, ya'ni kafolatlangan bo'lasan. Chunki agarda mana shu bola bilim o'sha bog'chadan o'sha yaxshi bir tarbiyachining qo'lida tarbiyalanib, maktabda undan-da yaxshi pedagoglar qo'lida tarbiyalanib va bizga oliy ta'limga kelsa, bizga bu tayyor kadr. Biz uni nima deydi, qiynalmasdan o'zini tanlagan yo'nalishi bo'yicha mutaxassislar tomonidan yo'naltiriladi va bitirganda bu tayyor kadr bo'lib chiqadi. Farzand dunyoga kelib, tarbiyalanishni boshlaganda maktabgacha ta'lim tashkiloti, ya'ni biz shu boya bog'chalar deb aytildi, tashkilotida u ilk ko'nikmalarni olayotgan bo'lsa, hayotga tayyorgarlik, bilimning boshlang'ich ko'nikmalarini maktabda oladi. Ya'ni maktabda bolalarimiz o'sha o'qishni, yozishni o'rganib va jamiyatga bir shakllangan kadr sifatida chiqib boradi. Men o'ylaymanki, aynan shu umumta'lim maktablarimiz bugungi kunning umuman qiyofasi o'zgaryapti. Ya'ni o'zgarayotgan o'sha ijobiy tomonga o'zgarayotgan qiyofani ota-onalarimiz yana ham qo'llab-quvvatlasa va ular bilan birgalikda bugungi kunda o'sha umumta'lim maktablarimizda biz farzandlarimizni hayotga tayyorlashda ularga kasb qaysidir ma'noda kasb ko'nikmalarini o'rgatib boramiz va o'ylaymizki, bu narsa kelajakda
bolalarni o'zini yo'lini topishida, to'g'ri yo'lini topishida va to'g'ri kasb tanlashida. Chunki bu juda ham muhim narsa. Ya'ni inson o'zi qiziqqan kasb bilan shug'ullanishi un baxtiyor bo'lishini, baxtli bo'lishini ta'minlaydi. Agar u yoshligidan boshqa kasbga qiziqadi, ya'ni u bo'lmoqchi tikuvchi, lekin ota-ona uni shifokor bo'lishini xohlaydi va oqibatda bu joyda farzandni ko'nglida bir kemtiklik hosil bo'ladi va o'sha kasbni eng yuqori professional darajada egallamasligi sabab bo'lishi mumkin. Bu aniq emas, mumkin. Sababi inson har doim o'zgarib boradi, lekin bu jamiyatda shu o'zini tasdiqini topganki, har doim bolalar yoshligidan o'zi qiziqqan kasbni egallasa va o'sha kasb bo'yicha shug'ullansa kelajakda bu juda ham ko'proq muvaffaqiyatga olib keladi. Haqiqatda bugun jamiyatda ota-onalarimiz farzandlarini bilimli, ilmli bo'lishini orzu qilyapti va bunga sharoit yaratib beryapti. Sababi qachondir ularda bu imkoniyat bo'lmagan. Lekin hurmatli ota-onalar, sizda imkoniyat bo'lmagan bo'lsa-da, o'zingiz egallamoqchi bo'lgan kasbga emas, farzandingizni iqtidori bor bo'lgan kasb yoki hunarga uni yo'naltirishingiz bu nafaqat sizni, oilangizni, balki jamiyat va davlatning kelajagiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi va shu o'rinda agarda hali ham kasb yoki mutaxassislik olishga, hunar olishga iqtidoringiz, qiziqishingiz, xohishingiz bo'lsa, professional ta'lim muassasalarida yosh yoki gender chegarasi yo'q. Hozirgi kunda jamiyatimizda ota-onalarimizni umuman farzandlarini ta'lim olishiga, ilm olishiga, ya'ni fikri o'zgardi, boshqacha bo'ldi. Yuqorida aytib o'tilgandek, oldin bog'chada nima ovqat yeding deb so'ragan bo'lsa, hozirgi kunda nima o'rganding, qanday she'r aytib berasan, yo bo'lmasa qanday musiqa, qanday raqs degan narsalarni so'rab kelmoqda. Umuman to'plangan xalqaro tajribalarga ko'ra, sifatli maktabgacha ta'limga kiritilgan sarmoya, ya'ni maktab ta'limiga tayyorlash, o'sha ijtimoiy moslashuv, zarur bilim va ijtimoiy hissiy ko'nikmalarni rivojlantirishni ta'minlaydi. Shuning uchun hozirgi kunda ota-onalarimiz aynan maktabgacha ta'lim tashkilotlarida ham faoliyatlardan, oldin mashg'ulot deyiladi, hozir faoliyat deyiladi, ya'ni faoliyatlardan tashqari qo'shimcha, ya'ni xizmatlarni tashkil qilishni iltimos qilishadi, ya'ni turli xil to'garaklar va hokazo va hokazo. Shuning uchun demoqchimanki, ota-onalarimizda fikrlash aligilari, ya'ni ta'limga nisbatan o'zgargan. Qarashlar o'zgargan. Oilada bir nafar qiz o'qib oliy ma'lumotga ega bo'lsa, xonadondagi muhit butunlay o'zgaradi dedilar hurmatli prezidentimiz. Shunday ekan, mana shu berilayotgan imkoniyatlardan keng ko'lamda foydalanishini juda ham istab qolardim ota-onalarni. Hech kim u o'g'il bola bo'lsin yo qiz bola bo'lsin, ilm olishda charchamasdan bolalarni yo'naltirish kerak deb o'ylayman. Dasturimizdagi ishtirokingiz va bergan ma'lumotlaringiz uchun barchangizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Ta'lim rivojiga yo'naltirilgan sarmoya kelajakka xalq farovonligi va intellektual yuksalishni ta'minlaydigan sarmoyadir. Yuqorida aytganimizdek, davlat tomonidan ta'lim tizimi uchun ajratilayotgan mablag'larning ortishi kambag'allikni qisqartirish imkonini beradi. Ta'kidlash lozimki, o'g'il bolaning ilm olishi bir kishiga, qiz bolaning o'qitilishi esa butun jamiyatga ta'lim berish bilan tengdir. Ikkala jins vakillarining ta'lim sohasiga bee'tibor bo'lmasligi jamiyat kelajagini ijobiy baholashga turtki bo'la oladi. Ayollarni o'qitish va ularga kasb berish orqali biz ularning dunyo qarashini kengayishiga, jamiyatda o'z o'rniga, o'z fikriga ega bo'lishiga hissa qo'shishimiz mumkin. Bu esa o'z navbatida ayollarga bolalarni to'g'ri tarbiyalash va ularni ma'naviy, madaniy jihatdan barkamol, bilimli bo'lib rivojlantirishga yordam beradi. Yangi taraqqiyot davri dasturlarida ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.